Assalomu alaykum YouTube ahli, bu galgi biznes loyihamiz kofe ishlab chiqarish. Kofeni sevib iste'mol qiluvchilar juda ko'p. Dunyo bozorida savdo hajmi bo'yicha birinchi o'rinni neft egallasa, ikkinchi o'rinni kofe egallagan. Hozirda qay bir xonadonga tashrif buyurmang, har bir xonadonda kofe bor. Bu degani O'zbekistonda ham kofega bo'lgan talab ko'p bo'lsa borki, aslo kam emas. Shunday ekan, qadoqlangan kofega talab yildan yilga oshmoqda. Siz ham kofelarni qadoqlab sotishingiz mumkin. Xo'sh, loyiha sizga qiziqmi? Unday bo'lsa yaxshilab o'rnashib oling, ko'rayotganingiz Jamoliddin Saydaliyev kanali. Qani bo'lmasam boshladik. Xabaringiz bormi yoki yo'qmi bilmadim-u, O'zbekistonda kofega bo'lgan talab yuqori, ammo ishlab chiqarish sanoati juda kam. Ko'plab biz ko'rayotgan bozorlardagi qahvalar chet eldan olib kelib sotiladi. Siz ikki xil kofe ishlab chiqarishingiz mumkin. Sutli hamda oddiygina shakarsiz kofe. Avvalo shakarsiz oddiygina qahva ishlab chiqarish haqida tushuntirib o'tsak, buning uchun kofe saralovchi uskuna kerak bo'ladi. Ushbu uskunaning narxi 700 dollar. Albatta bu uskunaning o'zi bilan ish bitmaydi. Bunga qo'shimcha qadoqlovchi uskuna ham kerak bo'ladi. Uskuna narxi 3800 dollar. Hamda qadoqlash uchun paketlar ham kerak bo'ladi. Ushbu qahva paketlarining narxi hamma joyda har xil bo'lganligi sababli aniq narx ayta olmaymiz. Xullas, shakarsiz qahva saralovchi uskunadan o'tib qadoqlangandan so'ng sotuv uchun tayyor holatga keladi. Endi esa sutli qahvalarning tayyorlanishi haqida tushuntirib o'tsak. Boshlanishiga 10 kg kofe, 25 kg quruq sut, 40 kg shakar olib, sutli kofeni qadoqlashni boshlashingiz mumkin bo'ladi. Sutli kofening retsepti quyidagicha: 4 g kofe, 10 g quruq sut, 16 g shakar. Shu keltirib o'tilgan miqdor bilan bitta paketcha sutli kofe tayyor bo'ladi. Sizdagi bor mahsulot bilan esa 2500 ta ana shunday trivadno, ya'ni 3 tasi birda kofelarni qadoqlash mumkin bo'ladi. Hisob kitoblarga ko'ra, har bir paketchadagi kofening tayyor bo'lish narxi 500 so'm atrofida bo'lmoqda. Bunday kofelar magazinlarda 1000 so'mdan sotiladi. Ularni ulgurji naqdda 800 so'mdan sotsangiz ham, 2500 ta mahsulotdan 750 ming so'm daromad olinadi. Bu bir haftalik savdo hajmi desa ham bo'laveradi. Aytib o'tganimizdek, bu bozorda raqobat unchalik kuchli emas, hamda o'z o'rningizni topib olishga qiynalmaysiz. Sizga kofelar yoqadimi? O'zingiz iste'mol qilib turasizmi yoki yo'qmi? Fikrlaringizni kommentariyada qoldiring. Ushbu loyihamizning xato va kamchiliklari hamda to'ldiriladigan joylari bo'lsa ham, o'z fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Bu galgi sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan lavhamiz hamda loyihamiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like tugmachasini bosib qo'ying hamda obuna bo'lishni unutmang. Bundan da qiziq lavhalar hali oldinda. Ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.